PSG Mbappe o'rniga bomba nomzod topdi. Real Madrid bu poygadan chiqish arafasida. Asensio Realdan ketmoqchi emas. El Clasico'ni kim boshqarib boradi? Assalomu alaykum. Real Madrid oilasi Qirollik klubining ichki va tashqi tomondagi eng so'nggi yangiliklar tarkibi bilan biz shu yerdamiz. PSG Mbappe o'rniga bomba nomzod topdi. Yevronashrlarining xabariga ko'ra, Liverpool va Muhammad Saloh o'rtasidagi muzokaralar to'xtab qolgan va PSG bu vaziyatdan foydalanmoqchi. Gap shundaki, misrlik Mercedes-Benz'lardan haftasiga 500 ming yevro maosh talab qilmoqda. Buni qizillar to'lay olmaydi. PSG Salohning shartnomasi 2023-yilning yozda tugashini va o'yinchini tekinga qo'ldan chiqarmasligi uchun katta ehtimol bilan 2022-yilda iyunda sotuvga qo'yilishini tushunadi. PSG vaziyatdan foydalanmoqchi. Klub Muhammadning faoliyatini Real Madridda davom ettirmoqchi bo'lgan Kylian Mbappe'ning o'rniga ajoyib nomzod deb biladi. Muhammad Saloh 100 million yevroga baholanmoqda, ammo Liverpool uning uchun 120 million yevro so'rashi taxmin qilingan. Futbol klubi pul ishlash mumkin bo'lgan kompaniyaga o'ting, 100% bonus va super kashbeklar sizni kutmoqda. Kompaniyaga o'tish yo'lagi kommentariyada. Real Madrid bu poygadan chiqish arafasida. Erling Haaland uchun asosiy da'vogar klublar nomi aytildi. Ispaniyaning AS nashri tarqatgan ma'lumotga ko'ra, Borussiya Dortmund jamoasi hujumchisi Erling Haaland uchun Yevropaning bir qator grand klublari kurash olib bormoqda. Futbolchining agenti bir necha klublar bilan shartnoma shartlarini gaplashib ko'rdi va yakunda Bavariya, Manchester City va PSG'ning taklifi uni qiziqtirib qoldi. Madridning Real esa uni tarkibga qo'shib olish imkoniyati pasayib ketgandan so'ng e'tiborni boshqa hujumchiga qaratmoqchi. Eslatib o'tamiz, norvegiyalik futbolchining tovon puli mavsum yakunida 75 million yevroga tushadi. Uni sotib olishdagi asosiy muammo maosh va agent royali uchun to'lanadigan kompensatsiya summasi bo'lib turibdi. Asensio Realdan ketmoqchi emas. Yarim himoyachi Marko Asensio Realda qolishga qaror qildi. Turli mishmishlar orqali futbolchini Madrid klubidan ketishi taxmin qilingandi, biroq Asensio Realdan ketish niyatida emas. Yaqin vaqt ichida futbolchi 2023-yilda tugaydigan shartnomasini uzaytirish borasida muzokaralar olib bormoqchi. Ma'lumot uchun, joriy mavsum Asensio Real safida barcha turnirlar doirasida 8 ta o'yinda maydonga tushib, 3 ta gol urdi va 1 ta golga uzatma amalga oshirdi. Rasman El Clasico'ni boshqarib boruvchi hakam nomi ma'lum bo'ldi. La Liga chempionati 23 turdagi o'yinlarni boshqaradigan hakamlar nomi e'lon qilindi. Unga ko'ra Kataloniyada bo'lib o'tadigan Barcelona hamda Real Madrid jamoalari o'rtasidagi o'yinni ispaniyalik FIFA referisi Sanchez Martinez boshqarib boradi. Unga o'yin davomida kanotlarda kimlar yordam berishi aniq emas. Eslatib o'tamiz, El Clasico 24 oktyabr kuni Toshkent vaqti bilan 19:15 da boshlanadi. O'yin Camp Nou stadionida bo'lib o'tadi. Sizning zo'riga loyiqsiz, joningiz sog' bo'lsin. Hala Madrid, Alga Madrid.